Barcha barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishtirganimdan xursandman. Sizlar bilan men Zoirjon. Do'stlar, bugun mashina bozoridan ozgina chetlanamiz. Bugun e'lon bo'yicha, ya'ni sotiladigan obyekt, ya'ni orqamda turgan obyekt hammom sotiladi. Hozirgi kunda ishlab turgan, pul topib turgan tayyor biznes. Yo'lni bo'yida, narozi eshitib turgan bo'lsangiz, mashinalar shovqini, ya'ni yo'lni bo'yida joylashgan. Yo'lni shunday qirg'og'ida orqa tarafimiz mana bu taraf Qo'qon shahridan kirib kelishdi. Mitut tumani Garadoyda yo'li. Mana bu tarafimiz, orqa tarafimiz Garadoyda yo'li. Garadoyga ketish, shuni Mustdan tushganingizdan keyin Qo'qon shahridan kelib 200 metrdan keyin chap qo'lda joylashgan. 200 yoki 250 metr pastda. Hozir kiramiz, mana obyektni ko'ramiz. 10 sotix, 15 sotix atrofida. 10 sotixdan oshiqroq joyi katta. Yo'lni bo'yida ham ozgina bo'sh joyi bor, mana hammomga kirishda. Hammomning orqa tarafida ham joyi bor. Tayyor ishlab turgan biznes. Agar qiziqqanlar bo'lsa, bu joydan olib foydalanaman. O'zim biznesimni yurg'izaman degan insonlar bo'lsa, hozir ko'rasizlar, tanishib ko'rasizlar. Keyin nomerlarini qo'yib qo'yaman, tog'aning nomerlarini telefon qilib, pulini kelishlar mumkin. Hozir 90 ming dollar so'ralyapti. Yo'li bor, o'tib berishadi, kami bor. Endi obyektni holati, yo'lni bo'ydaligini ham hisobga olasizlar. Keyinchalik ham boshqa narsa maqsadlarida foydalanadigan bo'lsangiz ham, yo'lni bo'yida joylashgan, katta yo'lni bo'yi Qo'qon shahriga yaqin ham har qanday ishlab chiqarish qilsangiz bo'ladigan joy. Ishlab chiqarish qilinsa ham bo'ladi yoki hammomni o'zidan hammomni mana buzmasdan foydalansa ham bo'ladi. Hozirgi kunda pul topyapti, hozirgi kunda ishlab turibdi. Tayyor biznes aytib o'tganimdek. Hozir ko'ramiz, obyektni ko'rsataman sizlarga o'rtoqlar. O'rtoqlar, mana hammom joylashgan joy. Mana katta yo'lni bo'yi. Mana ro'para Qo'qon shahridan kelishdi most. Mana mostdan tushganingizdan keyin 250 metr, 200 metrdan keyin chap qo'lda joylashgan. Mana archalar ekilgan, archalar ham ancha katta bo'lib qolgan. Archani oldi tarafi, yoni mana bo'sh joy bor, ya'ni anchagina joy bor. Hammom ishlab turgan, pul topib turgan hammom, mana obyektni o'zingiz ko'rib turibsizlar. Pishiq ishdan qilingan. Mana yon tarafi. Mana shu uyni, mana shu pastki sokilidan. Bu tarafi polni qaraydi, hammomga qaraydi, mana shu razistasi bor, o'sha 1.5 metrcha 20 santimetr atrofida. Undan keyin mana hammomga qaraydi. Orqa tarafda ham joy bor. Endi ozgina orqa taraf tartibsizroqligi uchun orqa tarafga o'tmadim. O'rtoqlar, mana bu hammomni o'ng tarafi. Bu tarafida ham joy bor. Bu tarafida ham mana chinorlar. Endi bu taraf ham ozgina tartibsizroq. O'shancha orqa tarafni ko'rsatmayman, lekin yon obyekt tasavvur qilishlar uchun ko'rsatyapman hozir. Shu obyekt haqida to'laroq tasavvurga ega bo'lasizlar. Mana chinori, bu tarafda ham yana joyi bor. Oldi tarafi. Hozir ishlayapti, tayyor biznes. Kuniga daromad keltirib turibdi. O'sha boshqa biznesga mablag' kerakligi uchun hozir sotilyapti. Tayyor ishlab turgan, mana ancha yildan beri faoliyat ko'rsatib turgan hammom. Dokumentida muammosi yo'qmi? Dokumentda hammasi joyida. Kadastrlari, boshqalari bo'lgan. Kelishiladi, hozir 90 ming so'ralyapti. 90 ming so'ralyapti, o'tib beriladi. Realni oladigan xaridorlar bo'lsa, o'tib yo'li bilan qilib beriladi. Mana katta yo'lni bo'yida joylashgan, aytib o'tdim. Dokumentida o'tkazishda muammosi yo'q. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol hozir ekranga nomerlarni qo'yib qo'yaman. Yo'q. Video opisaniyasiga qo'yib qo'y. Keyinchalik ham hammom xudo xolasi sotilib ketsa, nomerni olib qo'yish uchun, mana keyinchalik bezovta qilishmaydi. Nomerda video opisaniyasiga qo'yib qo'yaman. Qiziqqanlar mana shu video opisaniyasida nomerni olib telefon qilishadi, kelishiladi.